Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Chorva ishqi bozori, hurmatli obunachilar. Uyda boqilgan ishonchli sigir sotiladi. Ichi bo'g'oz. 9 oylikqa qaradi dedingizmi? 9 oylikqa qaragan, ishonchli va ichi sementaldan chiqqan. Bir dona aybi bor, bir dona anchaga ishlamaydi. Bir sochkasi ishlamaydi, hurmatli obunachilar. 3 sochkasida 25-30 litr sut beradi deydi jonivor. O'zi ham aytaveradi. O'ziga tekshirtirdik, 2 deb aytdi dedi. Endi mana baxtlar, ikkini doğan birine doğan, lekin qorni dum katta. Jonivor. Xudo xohlasa 3 doğush, hurmatli obunachilar. Katta narsa, ajoyib narsa sut yonosida. Ikkini emas, birini boqaman, zo'rni boqaman deydi Alloh uchun, hurmatli obunachilar. Российский плюс ichi semental gibrid. Bo'ylari ham 150 chiqading. 150, 150 плюс deb ko'ramiz, hurmatli obunachilar. Uni baland aytgan bilan kelib turib, keyin kichkina vaj ko'rib turib, "Ey, videodagidek vaj emas-ku bu" deb aytsa bo'lmaydi. Daha uchinchini doğushi, xudo xohlasa, bir dona sochkasi ishlamaydi. Ichi sementaldan chiqqan. 9 oylik qaradi, xona bolaga 15-20 gina doğadi deb turibdilar, xudo xohlasa. Uzoqi bir oyang. Qorni osilib turibdi, bir oy yetmaydi bu. Yine hurmatli obunachilar, adresga yozsak, adres Urganch tuman Eski Shavot yo'li Ptissada. Ya'ni Komsomol Chotko'pirdamiz, birinchi brigadada. Ikki deng orada. Buning agar ikkalan bir xil bodom bo'lsa, ikki bo'lsin ehtimol bor. Qapchik. Qaroy. Obunachilar, kimada qiziq bodom bo'lsa, ekrandagi telefon nomeriga telefon qilasizlar. 100% semental kerak bodom bo'lsa, yana 100% semental, hurmatli obunachilar, bolasi qochar. Ikkinchi bolasi. Чисто 100% bolasi. Hozir pullarni ham aytib o'tib ketamiz, xudo xohlasa, video davomida. Sizlar shu layklarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa shunday zo'rlardan qo'yib beramiz. Hurmatli obunachilar, место sal kichkinaroq, mol kichkina katta ko'rinishi mumkin. Kelib ko'rib olaverasizlar. Ikkinchi doğushi, bolasi qochar. Mana.